Yangiliklar 20 to'g'ri dasturini davom ettiramiz. Ota-onasiz bolalarga yordam berish nihoyatda savobli va xayrli ish ekanligini barchamiz yaxshi bilamiz. Ularni uy-joy bilan ta'minlash, kasb-u-kor egallashlariga ko'mak berish hamda kelgusida jamiyat uchun foydali shaxs bo'lib yetishishlarini ta'minlash doimiy e'tibordagi masalalardan hisoblanadi. Shular inobatga olinib, Toshkent viloyatining Chirchiq shahridagi Mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilarining 4 nafariga xonadon kalitlari topshirildi. Jarayonlarni muxbirimiz bevosita kuzatdi. Bilamiz farzand uchun eng yaxshi joy avvalo oila. Ota-ona bag'rida voyaga yetish. Ammo oramizda mana shu baxtdan mosuvo bo'lganlar ham bor. Davlat tomonidan berilgan sharoitlardan foydalanib, jamiyatga kerakli inson bo'lib ulg'ayadilar. Daniel Soyibov 2002-yilda Chirchiq shahrida tug'ildi, ammo taqdir taqozosi bilan Andijondagi Mehribonlik uyida tarbiyalandi. Kuni kecha u 3 nafar tengdosh kabi o'z boshpanasiga, uyiga ega bo'ldi. Mening yoshim 18. Chirchiqda tug'ilganman, Andijon shahar bolalar shaharchasidan keldim. Albatta o'zlarim bu dunyo qo'shnilar bilan tanishib, yaxshi niyatda yashamoqchiman. Oila qo'yaman, kelgusida agronom bo'lmoqchiman. Uylik bo'lgan Mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilarining o'zlaridan, ularning ustozlarini quvonchi cheksiz desak adashmagan bo'lamiz. O'z farzandlaridek bo'lib qolgan tarbiyachilar, xayriyat yana bir bolamiz oilani his qiladigan, mehribon insonlar og'ushida bo'lishadigan bo'ladi deb quvonchlarini yashirishmadi. Yana bitta quvonchli kun, chunki o'zimni farzandim deb bo'lgan Danieljon 11 sinfda bitirdi, katta hayotga qadam bosdi. Bu qadamlarni mustahkam, sobit qadam bo'lishligi uchun oila qo'rg'onini tashkil qilish uchun alohida kvartira berildi. Bundan tashqari o'zini qiziqishlarini inobatga olgan holda obodonlashtirish boshqarmasiga xodim sifatida ishga qabul qilindi. Ishonch mahallasida joylashgan ushbu ko'p qavatli uylardan o'tgan yilda ham Mehribonlik uyi bitiruvchilarga 6 ta ajratilgan edi. Bu an'ana bu yil ham davom ettirilmoqda. 9 etajli binomizga o'tgan yilda rekonstruksiya qilinib, Maksim Chirchiq korxonasi tomonidan taqdim qilingan, shu yerdan 10 turar joy o'sha yetim bolalarga ajratilgan. Uylar juda ham shinam, katta, kapital ta'mirdan chiqqan. Gulnora ham uylik bo'ldi. Endi bu xonadonda orzulari ushaladi. Men 15-chi mehribonlik uyi bitiruvchisiman. Chirchiqqa keldik. Qatta yashayman deb o'ylagandim. Kvartira berishdi. Biz xursandmiz. Ustoz bo'lishi juda ham niyat qilganman. O'zimni ham ustozlarim bor. Ularni juda ham yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Ularga kattakon rahmat deyman shunchalik bizga qaraganiga. Mehrga tashna qalblar hamisha e'tiborga muhtoj. Ayniqsa bu sinovli kunlarda yanada bilinadi. Shunday ekan, xayrli ishlarni ko'paytiraylik. Qo'limizdan kelsa, yaxshi amalimiz bilan, kelmasa shirin so'zimiz bilan malham bo'laylik.